Mana qarshingizda turgan nok ko'chati. Endi biz bu ko'chatlarimizda bundan 12 kun, 13 kun oldin 13-may sanasida tepasini chikonka qilib, bittadan kaltakka qo'yib, bazasimonda 3 ta 4 ta kaltakka yakka liderda bitta kaltakka qo'yib tarbiyasini boshlab ko'rsatgandik. Ana endi bizga qiladigan ishlarimiz nima? Bizda qiladigan ishlarimiz novdalarni taxlashlik. Mana qarang qanday qo'pol turibdi. Hozirgi bog'bonlarimizga murojaat qilsak, keladi, tars kesiladi, hadisa shoxchalatib olaylik, shoxni ko'paytirib olaylik. Bizdagi uslub boshqacha. Bizdagi uslub ip bilan ham ishlashlik. Hozir shuni boylab ko'rsatamiz. 12-13 kun oldin bitta tana shippa edi, o'suvchi. Qarang qanday shoxchaladi. 2-3 dona shoxcha beradi. Past qismi hosilxona kurtakka, hosilxona kaltakka ishlaydi deb aytib o'tgan edik. Mana nokchilarimiz buni tushunishadi. E'tibor beramiz, qanaqa go'zal hosilxona kaltakni chiqazib beryapti. Bizga o'suvchimiz ham o'z o'rnida, hosilxonamiz ham o'z o'rnida. Endi bog'lab ko'rsatamiz buni. Va nihoyat boylab bo'ldik. Bizda boylashdan maqsad mana qarshimizda, yonimizda turibdi boylanmagani. Shamol bo'lyapti. Shamol bir tomonda harakatlantiradi. Daraxt o'sish sistemasi bir tomonda, bu tomonda kaltak chiqazib olishimiz kerak bo'ladi shoxchalatishga. Uning uchun kesishga majbur bo'lamiz. Hadisa qanotdan kaltak chiqazib olib, liderlarda tarbiyalash, to'g'ri olib borishga. Yo'q, mendagi usul undaqa emas. Ozroq ip bilan ishlab mana bu ko'rinishga olib kelish. Qarang, nima manzarani ko'rsatyapti, nima shaklni beryapti. Bizda kelajagimizni qarang, qanday ko'tarib boryapti. Har tomonlama bizga qulayligimiz bor, har tomonlama. Boya aytib o'tganimizdek, har bir kaltakka, payvand tanaga bir dona qo'yiladi. Ikkita qo'yilmaydi. Mana kesishgan holatda o'rtada bitta turibdi. Shuni o'zini hozir chiqazib beramiz. Biz foydalanishimiz kerak qo'lbola usulda oddiy 4 tagina kaltakcha. Bular yonda qaysi tomon yo'nalishiga qaraymiz. Yo'nalishini tortishimiz kerak, vazasimonda ochishimiz kerak. Mana to'g'risiga yerga qozon qoqamiz. Endi ikkinchisini bu tomonda olamizda, narigisini bu tomonda olamiz. Yerga teskari holatda qoqiladi. Mana. Endi aylantirib bu tomonga ko'ramiz. Bunga qozoq kerak bo'lmaydi. Narigida bor. Bunisida bor. Mana bunisini bu tomonda olamiz. Mana. Yordamchimiz yo'q edi, endi sizdan uzr. Shaklni hozir bo'lagandan keyin ko'rsatamiz. Buni qarabsizki, 4 tomonda 4 ta liderimiz отдельно bo'lib qoldi. Yana shuni aytib o'tishim kerakki, biz boylashni aytamiz. Boylash mana bu holatda ip siljimaydigan qilib boylanadi. Mana halqa holatda. Ko'p bog'larda borganmiz. Kichkinagina xatomiz katta ishga olib kelyapti. Qanday? Bu ishlar ip orada kirib qoladi. Teri qismini qisadi. Teri qismida yopishgandan keyin kesadi. Oradan 20 kun, 1 oy o'tgandan keyin ip orasida qolib ketadi. 2 oy, 3 oy o'tib tepa shamolga uchib ketishi ham mumkin. Ana bizning yo'qotishlarimiz nimada bo'lyapti? Arzimagan ishlar oqibatida liderlarning taxlanishiga juda qiynalyapmiz. Qaytadan lider chiqazib olyapmiz. Hurmatli bog'bonlar va kanalimiz kuzatuvchilari,
qilayotgan ishlarimiz sizga ma'qul bo'lsa, tanish bog'bonlarga jo'natib qo'yamiz. Bizni kanalni rivojlantirishga, kanalni ko'tarilishiga hissangizni qo'ysangiz juda xursand bo'lgan bo'lardik. Kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna tugmachalarini bosib qo'yishni iltimos qilib qolamiz.